Biznesimiz oilaviy boshlangan. 10 ming dollar qarz olib, bitta dastgohni sotib olib, buxgalteriya blankalarini chiqarishdan boshlanganmiz ani biznesimiz ham. Bizani loyihalar biznes plan bilan bo'lmaydi. Siz bize sababini qilamiz, lekin baraka Allohdan. Buncha pulni o'zi yo'q edi. Mana shu 100-200 ming dollar pul ketgan. 10-15 ming dollarlik ishim shuni buzib tashab, qilingan narsam buzdik. Hamma 100 ming, 400 ming, 10 ming dollar uchish xohlamaydi. Odamlar ahmoq emasda. 100 so'm pulni o'ylab ishlatadi-da. Hammani ham adasi, tog'asi, amakisi tijoratdagi inson emasda. Yo peshana urilib tadbirkorlikda o'rganasiz. O'zi yoki o'rgangan odamlarni kelib eshitasiz. O'sha ilm muhim ekanda. İlimini bilmeseyiz, o şiddet yürürüz. Hiç haricde biznes kılışı öyle görüyor musunuz? Benim süremem Toshkent'den, Uzbekistan'dan diyeceğim, keyfiyette bu gelme. Muamması yok, adam yok şeysiz. Pulu yok da gidip muamamaz. Pulu buluş payeti de muamalar payda buluş başlaydı. Onu da nolle ne makalarda? Hani şunge ne değil? O zaman Amerika'ya borsam, Türkiye'ye borsam, ben anlasını bilmiyorum. Ben yine nolle borçlaşım geri. Yine kattadır muamma var, eğer şu muamma, soğalge, cevap tap olsay, Muammo bu vazmurskga aylanadi, imkoniyatga aylanadi. 10 ming dollar qarz olib ishimizni boshlaganmiz. Bir yildan keyin dollar 5 barobar oshib ketgan. Bizani o'ldirmagan narsa bizani kuchli qiladi deydigan shiorga amal qilamiz. Ya'ni tadbirkor har qanday sharoitga moslashib ishlash kerak. Oldin pulli kuchi bilan bitta abarudni qo'ysa savdo bo'lgan. Hozir million dollarlik abarudni qo'ysa ham savdosi bo'lmaydi. Ovoz bor 1 2 3 4 5. Qanaqa biznes o'zi bu? Spesifikasi. Oilaviy biznesi plus minuslari. Oilaviy biznes deganda pluslari ham bor, minuslari ham bor. Pluslari O'zbekistonda menimcha juda ko'plab kichik bizneslar hammasi oilaviy biznesdan boshlanadi. Kichkina do'koncha ochilsa ham oiladan boshlanadi, ishlab chiqarish qilinsa ham oila a'zolari bilan yoki yonida birinchi shogirdlar, jiyanlar bo'lishi mumkin. Bularning hammasini oilaviy biznesga kiritish mumkin. Biznesimiz oilaviy boshlangan. Rahmatli dadamiz, umrlari uzoq bo'lsin onamizlar, 4 ta farzand. Uyda, yer to'lamizda, podvolda birinchi biznesimiz boshlangan. 10 ming dollar qarz olib, bitta dastgohni sotib olib, buxgalteriya blankalarini chiqarishdan boshlangan bizani biznesimiz ham. Undan keyin birinchi xodimimiz xolamni o'g'illari bo'lgan, jiyanimiz bo'lgan. Keyin mahalla ko'ydan xodimlar olingan, boshqa qilingan, lekin Doğanın barakası 6 kişi başlangan oilaviy korxonamiz 97 yıl noyabr başlangan bo'lsa baraka bo'lgan 2000 yil geçe kelib 200 ga yaqin xodimimiz bo'lgan. Bu yo'nalishlarimiz ko'paygan, blanki biznes bo'lgan, taklifnoma biznesimiz alohida bo'lgan, kanselyariya mahsulotimiz bo'lgan, poligrafiya sohasiga kirganmiz. Kengaygan, lekin o'ziga yarasha baland pastliklari bo'lgan. Juda har qanday biznesda baland pastlik bo'ladi, lekin oilaviy biznes agar yakunlaydigan bo'lsa, yaxshi joyi boshida yordam qilmoq qolasiz. Yomon joyi Ko'p oilaviy bizneslarda boshidan kelishuv bo'lmaydi. Nima qilaman kelishib bismillah deb boshlab o'rgin deydi. Hali oxirini o'ylagan qahramon bo'lmaydi deydigan maqol bor. Hali yuradimi, yurmaydimi deb yozilmaydi. Lekin hozirgi kunda endi mana biz 24 yil biznes ichida bo'ladigan bo'lsak, hozirgi kunda masalan oilaviy bizneslar deganda aka-ukalik sherikchiligimiz qaysidir yo'nalishda Hasan akam bilan, qaysidir yo'nalishda ukamiz bilan sherikchiliklarimiz bo'lsa, hatto O'sha o'kukalarni orasida ham 7-8 bit kelishuvlarimiz bor. Ha, shu muhimmi juda ham. Bu muhim, ya'ni biznesi yaxshi niyat bilan boshlaysiz. Qaysidir biznesni 5 yil ishlaysiz sherikchilikda. Qaysindir 1 yil, qaysindir 10 yil, qaysindir butun umrini deb niyat qilasiz, lekin butun umri ham kirishi bor. Biznesda menga bitta yurak odam aytganida, biznesda kirishda hamma yaxshi niyat bilan boshlaydi-yu chiqishi kelishmaydi. Kirish paytida chiqishi kelishib olish kerak deb bir gap aytganida, hatto Qur'onda yozilganda, sherikchilikdami, oldi berdimi, yozdi chizi qilinglar deilgan joy bor. Bizda ko'p tadbirkorlarimiz, ko'p o'zbeklar haligacha yozdi chizi qilinmaydi. Va sherikchilikdagi ko'p muammolar o'sha yozdi chizilib bo'lmaganligi uchun, noaniqliklar borligi uchun ertaga dars ketadi. Birinchisi ishonchsizlik paydo bo'ladi. Yo, men ko'p ishlayapman, bu kam ishlayapti deydi. Yo, men pul tikkanman, bu bunaqa qilgan deydi. Yoki haligi pul yo'qligida muammo emas, pulni bo'lish paytida muammolar paydo bo'lishi boshlaydi. Bu mentalitetmi? Gapingizni bo'ldim. Bu menimcha xotir qilish. Endi buni balkim ilmi ham yo'qda. Buni maktab, litsey institutlarimiz o'rgatmagan-ku. Endi mana amr ma'ruflarda eshitibmiz, yoki mana bizda ham faktorda bo'ladigan treninglarda sherikchilik mavzulari ko'tarilyapti. Islomda sherikchilik mavzulari ko'tarilyapti. Ko'p narsada yozdi chizini puxta qilinglar. Kirishda chiqishda kelishinglar, kim nimadan urush oladi,
yaxshi bo'lsa, xop-xop. Mana bir kelishamiz 50-ga kelib olamiz. Lekin xudo asrasin, biz yurmasa-chi, bankrot bo'lsa-chi, muammolarga duch kelsa nima bo'ladi deydigan narsalar ko'pi yozilmaydi. Ya niyatni yaxshi qiling deyiladi, to'g'ri, yaxshi niyat qilish kerak-ku, lekin o'xshamasa-chi deydigan savolga ham ba'zida javob o'ylanish kerak. Ya'ni o'xshamasa men nimaga roziman, siz nimaga rozisiz? Chunki siz bizga sababini qilamiz, lekin baraka Allohdan. O'xshashi mumkin, o'xshamasligi mumkin. O'shaning uchun ko'p bizneslar aslida sherikchiliklar bizda O'zbekistonda oilaviydan boshlanadi. Mana bizani oila biznesimiz oilaviy boshlangan, ota-ona 4 ta farzand. Keyin muayyan muammolarga duch kelganimizdan keyin ko'p krizislarga duch kelgan oilaviy korxonamiz o'z birinchi 97-yil boshlagan bo'lsak, birinchi krizimiz 98-yil kelgan. Chunki biz 10 ming dollar qarz olib ishimizni boshlaganmiz, 1 yildan keyin dollar 5 barobar oshib ketgan. Uni 50 ming qaytarish kerak. Endi bugungi kunga hisoblasangiz 50 ming dollardagi so'mdagi qiymatda qaytarishga to'g'ri kelgan holatimiz bo'lgan. O'shanda rahmatli dadamizga aytganimizda, shunga abordan olib biznes boshlagandan ko'ra uchta kvartira bermaysizmi bizga deganmiz. Ya'ni yosh bolaligimizga boryapti. Balam pul ketsa ketsin, obro' ketmasa yorug'ingiz bilan obro' nomonatini qaytarishimiz kerak. Bizani o'ldirmagan narsa bizani kuchli qiladi. Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin deb bizani juda tarbiyalab kelganlar, balkim bugungi kunda qaysidir tijoratlarimizda baraka bo'lishligi o'sha rahmatli dadamizning maktablari, keyin ustozimiz Fozilxon akamizning masjidlarida biz 2 yil syomkachi bo'lib xizmat qilganmiz. Hazan akam nima 18 yosh, 19 yosh edik. Ularni o'sha amr ma'ruflarni eshitib, zapis qilib, sotib yurganimizda miyamizga, suyaklarimizgacha singib ketgan. Menimcha bu fundamental tomonlari ham shu bo'lsa kerak. Bular nima demoqchiman? Bizning oilaviy biznesimizda ham juda ko'p balandpastliklar bo'lgan va ko'p narsalarni asta-sekin ko'rib chiqishga ehtiyojlarimiz bo'lgan. 2003-yil, 2004-yil, yana o'sha dollar kurslari oshgan payt kriz bo'lgan, 2008-2009-yil har safar kriz bo'lganda, ya'ni pul yetmaganda o'yin qoidalarini ko'rib chiqishga majbur bo'lardik. Unda mana bunaqa qilsak-chi, mana bunaqa bo'lsak-chi, mana bunaqa qilsak-chi deb. Mana shu bugungacha 98-yil krizisi, 2003-yil, 2008-yil, 2013-14, 2018-yil kamida 5 ta katta-katta krizislarni hamma O'zbekiston tadbirkorlari boshdan kechirgan, shu jumladan bizning oilaviy korxonalar ham kechirgan. Lekin bu katta maktab bo'lgan, shu keyslarni ko'pincha o'zimiz Hasan aka bilan ko'p universitetlarga chaqirishardi, borib aytib berardik, boshqa qilardik. Keyin aytdiki, shu tadbirkorlarga shu bilimlarni beradigan bir joy qilsakchi Hasan aka deb Infactor loyihasini boshlaganmiz. Hozir mana har hafta bittadan shu O'zbekiston sharoitida noldan boshlab nimagadir erishgan, yutuqqa erishgan bir hurmatli tadbirkorlarni, tajribali tadbirkorlarni chaqirib, krizis bo'yicha, oilaviy biznes bo'yicha, sherikchilik bo'yicha, moliyani boshqarish bo'yicha, savdoni oshirish bo'yicha, xodimlarni boshqarish, marketing, ko'p nimalar bo'yicha endi hozir o'ziga yarasha biznes maktab bo'lib qoldi, men faktor ham. Mana sizga bitta keys aytib beraman. Masalan, aka-ukalar ish boshlaydi. Aka-ukalar boshlaganda u sherikchilikmi yo biznes egasi va xodimmi degan nima ham hali kutuv to'g'ri bo'lmaganda muammo chiqadi-da. Shunga aniqlik kiritib olish kerak. Aka, men sizni nolligida boshlaganman, yoningizda yurganman, kuchayib ketdingiz, endi siz Mercedes'da yuribsiz, men hali ham Matiz'da yuribman desa, bu kelishuv, kutuv noto'g'ri bo'lsa, masalan, qo'shningizni ishga olsangiz, u unaqa kutmaydi. Qo'shningizga o'sha balkim boshlaganingizda 100 dollar bergandirsiz, keyin 200 dollar bergansiz. Yaxshi ishlasa, bor yana bugun 500 dollar, 1000 dollar berar. Lekin ukangizga 1000 dollar bersangiz o'z, lekin biznes yaxshi bo'lmasa, o'sha yerda uka xodimmidi yoki uka sherikmidi deydigan narsalardagi muammolar ham paydo bo'ladi devazida. Buni endi mavzu juda katta. Biz Hasan aka bilan butun sherikchilik bo'yicha katta treninglarimiz bor. Agar muxlislaringizga qiziq bo'lsa, kommentlarda yozsa ajabmas. Men faktorda bu mavzuni ham bir batafsil yoritib berishimiz mumkin. Qarindoshchilikni ayrim paytlarda butkul chetga surib qo'yish kerak bo'lar ekan, deya ishdan ajratib, ya'ni zo'r gapni gapirdingiz. Menda bir narsa bordi, bizda bizneslarimiz boshlanganda aka-ukalardan tashqari jiyanlar, tog'alar korxonamizda endi qattadir olingan-da, ishga olingan, yordamga olingan. Lekin bugungi kunda hammasini o'zini alohida qozon o'chog'i, alohida biznesi yoki qaysidir joyda xodim bo'lib ishlab yurganlar ko'p. Hozirgacha ham yo jiyan, yo tanish, yo sinfdosh, yo qo'shnini ham ishga olsak, bir narsani boshida aytamiz. Falonchi aka, uka, sizni mana bugun ishga olyapmiz yoki birga yaxshi niyat bilan mana shu jamoamizga olyapmiz. Bitta narsani kelishaylik, Alloh nasib qilganicha ishlaymiz. Bir kunmi, bir haftami, bir oymi, bir yilmi, 10 yilmi bilmaymiz. Yorug' yuz bilan ish boshlaymiz, qaysidir nuqtaga kelganda sizda ham haqqingiz bor. Menga ruxsat, men yaxshiroq ishim chiqdi yoki bir
başka rejalarım var. Siz menge yarım ayımı, bir ayımı aldın etersiz. Bir gün gelip, menem eğer sizden koyunumuz olmasa, yok ki ne kadar sebeplere göre, sizge ruhsat desegem, yarım ayı, bir ayı aldın etken de, yolumuz buluşmam ki. Koçede, siz bilen koşunu bize, yok ki karındaş bize, işhanede, yani her birimizde uzunumuzda vazifemiz var. İş boyunca kattadır, sal kattara yapılırsa, sal ne kadar talep kılınsa, bu alakaki tasarı buluş gerekmez. Bunu çırağıyla geliş var iyilik. Bir gün gelip alakada bulganımız diyeyim, akü göleğimiz o yolda buluş gerek. Dediğin çırağıyla kutubu doğru koyuyoruz da, aylık maaş noktayı nazardan, belki bir gün ege yüzsüm aylık verilse, şu koşunu, ülke, ciyandı, belki 150'sindir, köprü adıram, akıbet kılınır. Onu yiyen mammasız, verirler. Lekin o adam, siz biznesi başlayanınızda, ben yanı izleydim, siz biznesiz küçüğe gitti, ben haliyen 500'ün bir türpsizse, mesela şoför adam bu ise. Lekin bugün günde mesela Toshkent şaraitinde şoförü 2 milyon, 3 milyonga alasız, şu insanga akıbet kılıp 5 milyon bir türpsiz. Ya ki, o siz zor küçüğe gitti, ben haliyen 5 milyon bir yapsız. Ben 10 milyon verin, ya ki 20 milyon verseniz işleyemeyin, bu mesela işleyemeyin ise, huzur deyiz. Ondan sonra 1 mertte 5 milyon, 10 milyon akıbet kılıp, hakikaten geldiğiniz kastlandıp, köçeden başka adam mı? Alışız belki doğru olur, alaka, münasebet, muhumrak duradı da. Yani kutu, en katı tamamı adamların kutuğu da bularken. Şirikçiliği deyem, onun koşunçiliği deyem, kadın deyem. Çırağıyla kutuğularını hem hayatımız deyem, biznes deyem, çırağıyla kalınsa benimce mamma kemiydi. Bundan en faktörü bir nasıl bu? Ha, bu stüdyo. Hop, bu oza bizde en faktör. O'zi ijtimoiy loyiha bu boshlangan, lekin mana shu joyi biz Hasan agam bilan bormagan universitetimiz qolmagan dars berishga, praktika, ya'ni hamma universitetlarda teoriyasini o'rgatsa, Hasan aka, Husan aka tadbirkorlikni praktikki nimalarini biz bilmaymiz, sizlar kelib o'rgatilsa, O'zbekistonda Toshkentda bormagan universitetimiz yo'q, ya'ni borib maza qiladik, oxirgi 10-15 yil dars beraveradik. Va har bitta joyi nimasidir yoqsa, o'zimizga u mana zo'r ekan, zo'r ekan, zo'r ekan. I mana bu joyni ham qotganimizda uje tadbirkorlar har hafta uchrashadigan bir network zona bo'lsin, biznes atmosferi bo'ladigan, ilm oladigan joy bo'lsin deb boshlaganmiz. Mana bu yerda odamlar kiradi. Har hafta tadbirimiz bor. 100 ta, 200 tagacha bu joyimiz. Sig'im shunaqa. Ha, 200 tagacha pasadishni mestamiz bor. Loft-da mana bu uslub. Bu uslub loft. Bu yerda mana mehmonlarimiz ro'yxatdan o'tadi, bu yerda kassa, bu yerda keyincha choy, kofe network qilib bir-biri bilan muloqot bo'ladi. Keyin mana bu yerda suhbat. Ha, bu yerda mana hozir Bo'tta ham studiya, ham tadbirlar zali bo'ladi. Bo'tta masalan 200 tagacha odam sig'adi. Bugun hozir mana kechqurun efirlarimiz bor. Har kuni YouTube kanalimizda intervyu formatdagi efirlar. Bu zalimiz ham efir vazifasini bajaradi, ham tadbirlar o'tkazadigan zalimiz bajaradi. Bo'tta mana keladigan spikerlarimiz to auditoriya yig'ilgunicha komfortni tayyorlanib, nima qilib, hali prezentatsiyasini nima qilishga, bir pera choyini ichib, yig'ilgungacha bitta xonamiz bor, yo'q, yana bitta xonamiz bor. Xos xonamiz. Kunuz tur. Ha, mana, maxsus kunuz. Ko'p tadbir bo'ladigan joylarda kislorod yetmay qoladi, qulab qoladi. Biz ertalabdan kechgacha trening bo'ladigan formatlarimiz bor. Kofe breaklar bilan, boshqalar bilan, o'shaning uchun bu yerda hamma ventilyatsiya tizimi bormi, tepli pol tizimi bormi, akustika tizimi bormi, masalan, endi siz ko'p joyda yurasiz, bir xil zo'q tushunadiganlar sirasi kelib tushunadi. Bu xuddi kinoteatrdagi devorni 5-6 sloy, tepada 7 sloygacha bo'lingan nimalar qilingan, ya'ni professional ustasi ishlagan, ovoz ustasi. Endi biz ko'p narsani tushunmasak ham, eng zo'r professionalni olib kelamiz, chiroq ustasini olib kelamiz, ovoz ustasini olib kelamiz. Bu yerda o'zi proyektlar bo'lganda, bu yerlarni amfiteatr qilgan edik. Normal summalar ketgandan keyin bir-ikki professionalni keldik, sizlarga gapsoniga bu joyingiz bo'lmaydi. 10-15 ming dollarlik ishib shuni buzib tashab anaqa sahna qiling. Qilingan narsani buzdik. Qilgan. Bu ham o'pti bo'lganda. Nimaga? Chunki ustasi mana qilmang. Keyin nima kelsak, mana qanaqa muammoingiz chiqadi deganda, bir joyda dars bergan joyimiz shu muammo esimga keldi. Ovozingizda zirrlash bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ertaga kelgan odamlaringiz bir marta kelgan odam ikkinchi marta kelmaydi deganda, uxti ana joyda esingiz ham shunaqa, ey, olib tashladik. Chunki katta mehnat ketadi, katta pul ketadi buni nima qilishga. Keyin 10-15 ming dollarlik xato bo'lsa ham tashab, pasportiyani chiyarni bo'lishi kerak. I bu tuzorligi planirovka xohlasangiz 50 ta odamga, xohlasangiz 100 ta odamga, xohlasangiz 200 ta odamga pasportga universalni formatlarimiz. 200 kishi sig'adimi? Ha, mana bu VIP zona, bu yerda ham alohida
ko'radigan ko'rinish anaqayam zo'r ekan-da bu. Futbolga, da, hali trenerlar o'tiradigan zonalar bo'ladi. Stadionni VIP zonasi bo'ladi. Ha, bu yerda bizda VIP zona hisoblanadi. Unda kelganda speaker gapirganda tepadan maza qilib o'tiray. Ha. Ko'radigan. Mana bu televizorlar siz uchun ishlaydi. Ham bo'layotgan live translyatsiya, ham bo'ladigan ekrandagi prezentatsiyalar sizga chiqib turadi bu yerda o'tirganligi. Ham pastdagilarga bu hammasini shu Hasan aka hali restoran kirsiz, qimmat restoranda menyu chap kolonka, o'ng kolonka bo'ladi-yu. O'ng kolonka nima bo'ladi? Ovqatning nomi-yu, narxi bo'ladi. Ha, o'ng kolonkada. O'ng kolonkaga qaramanglar-da Hasan aka. Qachib o'tdi-yu qilib. Televizor bormi, ekrani bormi, nuqta virgulgacha Dilasibir Lubimova ishqvozchilikka qilingan deb o'tdi. Keyin bizning loyihalar biznes plan bilan bo'lmaydi. Mehr muhabbat ila qilamiz. Ha. Masalan, na qilamiz, xachi o'tdi-ku. Hasan aka, bu xudo beradi deylar, nasam deylar. Buncha pulni o'zi yo'q edi. Mana shu 100-200 ming dollar pul ketgan. Mana shu yerga kirishingizga, remont, ichki remontlarga, infrastrukturaga, texnika, boshqa-boshqa. Ну, xudo barakani berdi. Men aytdim-ku, infaktor hatto ijtimoiy loyiha bo'lsa, o'sha pulni topdi-da. Qattan pul qilamiz, qattan nima qilamiz deydigan narsada. O'sha qonarigi bizneslardagi o'pitdi, ijtimoiy loyihaga ham topdik-da monetizatsiya yo'lini. Shuni qilib, a, bu yerdagi asosiy narsa xatelkalarimiz, главное shu loyiha o'zi pulini, o'zini pulini o'zi topsa bo'ldi, biz maza qilsak bo'ldi deydigan logikani qilamiz uchun treninglarimizga, bir kunlik treningimizga 400 mingdan 1 million 200 minggacha pul to'laydi bitta odam, bitta stulga. Mana shu yerda o'tirishingiz 1 million so'm to'lab eshitadi odam ertalabdan kechgacha bo'lgan trening. Yarim kunlik treninglarimiz bor, 500 ming, 600 ming so'm to'lab eshitishadi. Shu treninglardan Hasan aka, Husan aka maza qildim. Ikki mashif treninglar menga sam deli foyda berdi. Mana men ishlarim yurib ketdi deb amalda ko'rganlaringiz bormi? Odamlar ahmoq emas-da. 100 so'm pulni o'ylab ishlatadi-da. Ya'ni bizani segment mana bugungi kunda infaktor loyihasining statistikasini aniq ko'rdim. Bir oyda 1 million 700 mingta unikal odam tomosha qilar ekan. Kvartalda 2 million 400 mingta unikal odam tomosha qilar ekan. Bu hali YouTube analitikasi ko'rsatyapti-da. Ana endi shuncha odamga infaktor efirda bepul. Biz aytamizki, yopiq tadbirimizga 50 ta yoki 100 ta odam kelsa bo'ldi deymiz. 50 ta 100 ta odam biznes egalari kelsa. Chunki biznes egalarining muammosi kattada. Masalan, talaba emas, boshqa emas. Biznes egasining muammosi bugungi kunda 100 ming dollar tuda, 100 ming dollar sudalik masalalar bor-da, strategik masala. Uni kimdan o'rganib, to'rtta kitob o'qib olib, aqlli qiladigan konsultantlar emas. Realni peshanasi urilib, bir narsaga erishgan tadbirkorlarni chaqiramiz. Aka, iltimos, tajribangizdan biznes tizimlashi, mashtablashtirishi, kadrlarni boshqarishi, boshqa nimalarni o'rgating deb haftada atiga bir marta treningimiz bor. Biz kelganlarga hech qachon voy siz buni olasiz, buni olasiz deb maqtamaymiz ham. Biz aytamizki, akalar, hali kutu haqida men sizga aytdim-ku. Kutu kamaytiringlar. Men shu kelgan nimamdan, treningimdan bitta g'oya, bitta insight olsam, o'zimga va biznesimga foydali bo'ladigan, men roziman, vaqtimga ham, pulimga ham degan arzidani qilinglar. Bitta emas, ikkita, ikkita emas, beshta fikr olsanglar, unda o'zingizga qarshi chalinglar deydigan kutu minimalni qilib beramiz. O'sha kelgan odamlar ham insightini oladi. Ham g'oyasini oladi. Chunki ikkita yo'li bor. Yo peshana urilib tadbirkorlikni o'rganasiz. O'zi. Yoki o'rgangan odamlarni kelib eshitasiz. Peshana urilgan narsalar men aytdim 400 ming dollarga tushgan bizga. Hamma 100 ming, 400 ming, 10 ming dollarga tushish xohlamaydi. Undan ko'ra shoshmang 400 ming to'laymanda. Shu odamdan bir narsa o'rganaman. Ertaga Hasan akamdan bir narsa o'rganaman. Murod akamdan bir narsa o'rganaman. Lazza akamdan. Bu faqat praktikla dars beradi-da. Husan aka qachondir charchaysizmi hech? Maza qilgan ishingizni qilsangiz charchaysizmi? Yo'q. Biz maza qilgan ishimiz qilamiz bu yerda. Ishdan maza hisobi. Men o'zimning ishxonam bor-da deyligi. Shundan beri bilmayman 3 marta borganman. Bu yerda maza qilamiz. Mana hozir siz bilan gaplashyapman. Biror narsa tayyorlanganim yo'q-da, siz so'ragan narsangizga men joyida aytaman, keys. Biz yaxshi ko'rgan ishimizni qilamiz-da. Делай то, что любишь, люби то, что делаешь, и найди, как на этом деньги заработать. Mana shu modelni topishga harakat qilamiz, ishqvozchilikka o'tiramiz. Mana bu bizani rejissyorlik xonani qilganmiz. Bu xuddi hali samolyotda nimasiga o'xshab, nima deydi? Bu yerda mana 3-kunlik Amerikadan olib keltirganlar Hasan aka, Black Magic deb, mana buni Yaponiyadan. Nima kerak bo'lsa, bolalarga to'y-to'ydek bo'lsin, ishqvozchilikka zakaz qo'yaranlar. Bitta ovozni bir narsasini o'ziga 18 ming dollar sarflab Yaponiyadan olib keltirdilar. Hasan aka, har oy 300 ming, har bitta kelganiga 300 ming, 500 ming so'm berayotgan desa, "Yo, o'zi bizniki bo'lsin" deydilar.
yoki kameralar, bir narsa, hali aytmoqman-a, chistali xatelkalarni. Hay, farqi nima? Hobbimizni pulini proyektimiz ishlab bersa, mana bolalarga montajni kompyuterlar deydi. Bu yerda polni bu bizani dizaynerlar o'tiradigan, dizaynerlar, montajyorlar o'tiradigan jamoani kabineti. Armerlar. Bolalar SMM-chilarim o'tiradi. Bittasi YouTube'ga, bittasi TikTok'ga, bittasi Instagram'ga, Facebook'ga, Telegram'ga qarab tarmoqqa alohida odam o'tiradi. Sen mana shunga qara. Hammasini algoritm har xil-ku. Davay olingan narsani shu topgin, nima qilsang buni Instagram'ın algoritmi başka, TikTok'ki. Her gün kimdir fokus verse, o'zining ishini yaxshi ko'rsa bo'ldi. Biz bularga sharoit yaratib bersek bo'ldi. Men sizga bitta narsa aytaman, men faktor boshlashdi o'zi Toshkent telekanali bilan boshlagandi. Bizani fotoapparatimiz ham, kameramiz ham yo'q edi. Birinchi fotoapparatni olganimizda esimda Nikon degan bitta fotoapparatni $2000 mi, $2500 olganda bu muncha qimmat edi. Hozir bularning qo'lida bir kamera, 6 ta zo'r professional kamerasi bor. Bu mana buxgalteriya, HR atdelimiz. Bu mana hozirdan Edon degan IT loyihamiz bor. Mana Ulug'bek o'g'lim hozir Polna IT platformamizga mas'ul komandasi ishlaydi. Har ishga keldik, grafik svobodniy. Hammasi o'zining ishini bilsin, xohlagan paytda kelsin, ish bitsa bo'ldi. Necha 9 ga kel. O'zi shu to'g'ri yo'ldashdi. Mana mana shu yerda proyektning nima ishlaydi? Tadbir bo'lsa, bejikini tayyorlaylar, sertifikatini tayyorlaylar, proyektni komandalar o'tirib olib, mana shu keyin joyi ko'rganmisiz, 2 yarim qilib uni unib foydalangan. 400 ming mehmonxonaning ichida har bir kvadrat metrdan uni unib foydalanish kerak. Bu yerdagi ijtimoiy tarmoqlarda o'tirib savol-javob qilib, naushnikini quloqiga qo'yib, kommentlarga javob yozib o'tiradimi ey bolalar? Masalan, hammasini futbol komandaga o'xshab o'zining vazifasini biladi. Kimdir nafadayish, kimdir zashitnik, kimdir Levi kimdir pravi degandek. Futbol qiziqasmi? Yo'q, qiziqmayman. Bilamanki, lekin umidda odam o'ynaydi deb. Shuncha hammasi o'zining ishini yaxshi ko'rsa, biz sharoit yaratsak, o'shanda maza qilar ekanmiz. Hasan aka bilan mana bitta xodimlarga choy ichishga sharoitlar qilib qo'yilgan. Hali boshida endi nima deydik, lekin bular hozir shu yerda xodimlar chuv olib choy ichadi, ko'p brekin qiladi, ya'ni o'zini. Bu yerda idish olib yuvadigan joy, serverni xonalar qilingan. Bu yerda mana tijoriy efirlar bilan ishlash uchun atdel prodajimiz, Javohir shogirdimiz va sizlarni ishlaydi. Menga bitta savol yuborishibdi. Ha, demalo. Mana Javohir shogirdimiz polni hali bizani tijoriy formatdagi ko'rsatuvlar bilan ishlashga mas'ul. Ham yonma keldi. Ha, atdel prodaj hammas. Sevadno. Biznesi ta'lim. Ta'lim roli qanaqa? Ta'lim endi biznesi bozorda boshlagan insonlar ham ko'p, xudo bergan, yuqtirgan insonlar ko'p. Lekin agar uni ilmini, ta'limini bilsangiz, sizni mashtablashtirish imkoningiz ko'proq bo'ladi-da. Xudo baraka bersa, biznesi ilmini olmasdan ham baraka topgan insonlar ko'p. Lekin hammani ham adasi, tog'asi, amakisi tijoratdagi inson emas-da. Bizda 94-98-yil Hasan akam bilan Malayziyski deb nom taralgan biznesni boshqaruv fakultetida o'qiganmiz. U yerda har oy Malayziyadan professorlar kelardi. Marketing, finance, management, economics har xil fanlarni olardik-da va o'sha 97-yil Office Marketda oilaviy biznesimiz boshlaganimiz. Biz olgan teoretik bilim, dadamizni hayotiy maktablarini birlashtirganimizda konstavarchilar ko'p edi. Lekin biz Office Market bo'lib ajraldik. So'ramoqchi, konstavarchiligi nahotki o'sha paytda bir raqobat bo'lmagan Office Market. Bizda zo'rlar bor. Biz kirganimizda 4 pochka, 3 ga olib boshlaganmiz. So'lnichida o'tiradigan yaxshi akalarimiz bor. Ular haligacha o'sha 3 ga 4 do'konda o'tiribdi. So'lnichida o'tirishibdi. Biz ulardan mol olib sotishni boshlaganmiz. Keyin hozirgi kunda bizani korxona kelyapti. So'lnichdagi 400 ta do'kondan kamida 100 tasiga mol beradi bizani kompaniyalarimiz. Ya'ni o'sha ilm muhim ekanda, ilmini bilmasangiz o'sha yerda yuraverasiz, qora qozon qaynaydi, Nexus Lacetti bo'ladi, Lacetti Captiva bo'lishi mumkin, lekin mashtablashtirish uchun ilm kerak-da. Uni ilmini eng katta muammo bizani yoshlar hammasi rus tilini, inglizini bilmasgan. Bizani baxtimiz ota-onamiz rus tilini, inglizini o'rganishimizga vaqtida sharoit yaratganlari. O'rganganligimiz o'sha ingliz tilida shu bilimlarni olgan ekanmiz. Va olganimiz qozonda bori cho'michga chiqar ekan. Biznes qotganingizda nimadir muammoga duch kelsangiz, shoshmang, kitobida bir narsani o'qidik. Ilmi mamnaqa ekan deb o'sha 20 yil oldin, 25 yil oldin mana 98-yil bu degani 23 yil oldin o'qigan bilimlarimiz ish bergan. Lekin o'shandan beri o'qish tugatganimiz yo'q. Biz 40 dan oshiq davlatda bo'lganmiz Hasan aka bilan. Yaponiyaga ham, Amerikaga ham, Yevropaning hamma davlatlariga borganmiz. Ko'piga grant yutib borib,
bilim olib kelardik. Olib kelib bitta ideya olsam ham, biznesimga qo'llasam, men roziman derdik. Ilm juda muhim. Ayniqsa hozir tadbirkorlarimiz shunda oldin pulli kuchi bilan bitta abarudni qo'ysa, savdo bo'lgan. Hozir million dollarlik abarudni qo'ysa ham savdosi bo'lmaydi. Endi tushunyaptiki, marketingni bilish kerak ekan. Endi tushunyaptiki, savdoni tizimlashtirish kerak ekan. Xodimlarni qanaqa boshqarish kerak, KPI qanaqa qo'yish kerak, qanaqa motivatsiya qilish kerak, qanaqa nimani va'da qilish kerak, nimani va'da qilish kerak emas. Hamma buni ilmi bor. Uni ilmini ingliz tilida o'qib, rus tilida o'qib, biznesiga amaliyotga qo'llagan insonlarni, praktiklarni biz shu yerga chaqiramizki, biz Hasan aka, Husan aka aqlli qilib treningchi emas biz. Biz bir shunaqa muhit yaratilik, most yaratilik, shunga tadbirkorlar o'zini savolga javob qidirmoqchi va qanaqa savollarga ko'proq ehtiyoj bor va uni ilmini kim biladi? O'sha insonlarni topib intervyu qilamiz. Robitasiz ular o'rtasida. Biz sababchi bo'laylik, tamam. Maqsadim sababchi bo'laylik, chunki juma namozi zo'r gap gapirildi. Ilm beruvchiga ham, oluvchiga ham, shunga sababchi bo'lganiga ham ajr bor. Biz aytamizki, mana shu joylarni qilganimizda ham rahmatli dadamiz o'tdilar, 3 yil bo'ldi mana. Ular o'tdilar, biz xohlasak Mercedes olib berishimiz ham mumkin, lekin ular yo'qlar. Ularga hozir qila oladigan narsamiz kimdir shu qaysidir ko'rsatuvimizni ko'radi yoki qaysidir treningga kelib, mayli pulini mehnatiga to'laydi, lekin millionlar insonlar YouTube'da ko'radi-yu. Ey, Alloh rozi bo'lsin, mana shu yerda yaxshi ilm oldim desa ham sadaqa joriya sifatida xizmat qilsin deb ochilganda, shuning uchun barakasi ham bor. Ham nomoddiy, ham moddiy barakasini ham ko'ryapmiz. Faqat pul topishni o'ylasangiz, bu yog'ini qilmasangiz yoki halol haromini ham bilish muhim, boshqa tomonini ham bilish muhim. Biz shu halol haromini o'rgatadigan insonlarni ham topib kelyapmiz, akalar. Mana shuni ilmini, ya'ni islom moliyasi nima, sherikchilik nima, boshqa nima, bularga ham insonlarda ehtiyoj bor. Kelinglar shu yerda bir bilimingiz bilan ulashinglar. Noxolisi xolisi, men bu yerda bir yaxshi joy ko'rsataman. Aha. Eng katta muammo bilasizmi? Ish qidirib yurganlar ham ko'p, ishchi qidirib yurganlar ham ko'p. Mana shu yerda g'oyasi, men sizga aytib beraman. Biz aytdikki, xo'p, biz treninglar qilyapmiz, yaxshi kadr xohlayapti. Bunda e'tibor qilsangiz, bolalaringizni tasvirga olsa 7-8 ta kabinetligi xonalarga bo'lingan. 7-8 ta kabinetligi bo'lyapti. Biz aytdikki, mana shu joyi Hasan aka endi coworking bir narsa degan gaplarga dimib ketdi-chi, coworking degan so'zdan ham qochgim keladi, lekin biznes hubga o'xshagan narsa bo'lsa-da, yaxshi HR kompaniya bo'lsa, yaxshi yuristlar, advokatlar o'tiradigan, yaxshi SMMchilar, yaxshi marketologlar, yaxshi bot qiladiganchilar, yaxshi programma qiladiganlar bormi deganda, unaqalik bor, ularni kompaniyasi bor, ular kerak bo'lsa klient qidiradi hammasi. Biz shunaqa joyi yaratilikki, bizani qadriyatimizga to'g'ri keladigan, pichoqni o'zimizga suqib ko'rsak, bemalol ishimizga ko'nib to'ladigan bolalarni jamoalarga, balkim uzoq bilan 8 ta kabinet bo'lsa, hammasi bittadan kabinet qilib bersak, sharoitlar qilib bersak, yoki anta bitta xona tepada zal qilyapmiz. Freelancerlar o'tiriladigan xona. Ya'ni hozir zo'r bolalar bor. Kimdir TikTokga zo'r boradi, kimdir Instagramni zo'r boradi, kimdir SEO'ni zo'r boradi, kimdir targetingni zo'r qiladi, kimdir veb-saytni zo'r qiladigan bolalar bor, kimdir dizaynni, logoni. U bolalar ishni biladi-yu, lekin klient qidirish muammo ularda. Bizda xudoning barakasi har hafta klient o'zi oyog'i bilan keladi. Ya'ni puli bor tadbirkorlar, biznes egalari keladi. Hammasiga kadr kerak. Biz shu yerda Hasan aka bir shunga o'xshagan biznes hub qilsak, boring, yana coworkingni elementi sifatida hozir mana shu yerda o'ziga endi 1-2 milliard pul ketyapti, bir 100-200 ming dollar degani. Hali aytdim-ku, shu joyi o'ziga. Bu, ya'ni pastlarimiz bor hozir, kiyarus qilyapmiz. Bu yerda uzoq bilan 8 ta kabinet, boring yana 50 ta 60 ta zo'r kallalik bolalar. Ya'ni malikaga borsangiz, telefonchi bor, tefalchi bor, televizorchi bor, kamerachi bor degandek, tadbirkor muammosini hal qiladigan eng kallalik bolalarga uzoq bilan bittadan yo rabochi mesta yoki kabinet bersak-da, to'g'ri, ular mehnat, ya'ni shu yerda remontga pul tikmasin, boshqa narsaga, konditsionerga, videoga bilan hech narsa, просто kostyumi bilan noutbukini olib kelsin, maza qilib ishlasin. To'g'ri, monetizatsiya elementi bular bo'pti, shu stuliga masalan 2 million so'm pul to'lasin, bitta stoliga joy. Xohlasang ochiq stol bo'lsin 1.5 million. Xohlasang kuniga 100 ming so'mdan to'lasin degan modelli gipotezani tekshirib ko'ramiz. O'zini xohlasa, demak, ha, bularga ham qadrli, bularga ham qadrli deydigan bir qanaqadir qo'shayotgani yaratsak-da, biznesmen muammosi bo'lganda bo'ldi. Kadr bo'yicha muammosi bo'lsa kadrayikka kelsin. Soliq bo'yicha muammosi bo'lsa soliq maslahatchiga kelsin. Soliq maslahatchiga ham tayyor klient, bularga ham tayyor masalasini bitira oladigan joy yaratilik deydigan narsani qilyapmiz. Yoki bu ko'p yoshlar masalan buxgalter biznes boshlash xohlaydi, lekin buxgalterani qanaqa borishga qo'rquv bor. Soliqini ko'rganmisiz? Muqobilini ko'rganmisiz? Shunaqa. Biz muammodan kelib chiqib qilamiz-da. Biz biznes plan bilan qilmaymiz. Mana qalbimizdan, ya'ni
bir joyga borib xorijda ko'rganingiz, yo bu yerda ko'rganingiz emas. Co-workinglar bor, lekin co-workingga istalgan odamga ofis berish mumkin-da. Bizda masalan hozir kafilchi, gilamchi yoki bir nima kosmetika sotaman desa joy bermaymiz. Biz aytamizki, xizmat, usluga ko'rsatadigan, imini biznesi muammosini yechadiganlarni kallalik joy odamlarning joyi bo'lsin. Undan tashqari bambuta o'tirganlar, mana bu coffee break nima qilgandan keyin mana bu yerda bitta, ikkita, hozir mana bu yerda yana ikkita kichkina peregovorniy zona. Bu yerdagilar choy ichaman desa o'zining oshxonasini mana bu yerga qilib beraylik. Bu yerda book cafe ga o'xshagan ozgina kitob kutubxonamiz, dadamizning bir kamida 20 ming dollarlik kitoblari bor. Bitta olib kelib qo'ysak, bir sadaqa ijoriya sifatida elga xizmat qilsin deydigan ma'nodagi nimalarimiz bor. Pastda 2 ta 3 ta periga o'rnaligi brainstorm qiladigan 8 kishi, 10 kishigacha bo'lgan xonalarimiz bor. Anta garderob bor qishda, tepada mana tahoratxonalar qilib qo'yilgan. Hamma sharoitlarni shu yerda qilsak, ish oshma infaktorda ko'rdim shu kallalik bolalar deb istalgan paytda kelsa, mandan, Hasan akamdan zavisim bo'lmasin. Futbolda yaxshi gap bor, eshitgan bo'lsangiz. Yaxshi hakam maydonda bilinmaydi deydi-ku. Siz yaxshi hakam bo'lar ekansiz deb aytdi. Biz shundan mazza qilar ekanmiz, bilmayman. Bor yo'lingizda bilinmasa-ku. Bizda ikkita narsa bor-da. Investitsion xarajat bor va doimiy xarajat bor. Mana hozir mana bu yerga ketadigan remont, mana metal, mana shu pastlar hammasi chopli pol, tepada ventilyatsiya tizimini o'ziga 50-60 ming dollar ketyapti mana shu ikkita qavatga. Ventilyatsiya konditsionersi bilmaysiz. Lekin mana hozir sal dimlik bor-a. Bitgandan keyin kelsangiz, xuddi anitga kirganingiz komfortni bo'lasiz-ku. Endi faraz qiling 200 ta odam bor. 36-6 gradus shunda bosadi. Uni komfort tizimlarigacha bu investitsion xarajat. Lekin har bitta tadbirkorning muammosi doimiy xarajat bu arendasi va xodimlari. Ayniqsa o'tgan yil karantinda bilindi. Mana faraz qiling, siz bir joydan ofis qildingiz. Pul kelib tursa, arendangizni ham to'laysiz. Lekin pul kelmasa, karantinda bo'ldingiz, 2 hafta deyishdi, keyin 1 oy deyishdi, keyin 2 oy, 3 oy, qancha muncha o'quv markazlari, qancha muncha korxonalar bankrot bo'ldi. Ya'ni pul yetmay qoldi, rasxod aniq, daxod aniq emas. Buni modeli shunaqaki, shunda karantin bo'lsa, kassingiz bilan notebookingizni ko'tarib ketasiz, bo'ldi. I mamutdagi har bitta nimalar daje bir-biriga klient bo'la oladi deydigan logika. Ya'ni shunaqa bir muhitni yaratilikki, o'zi siyosatam shuda yoshlar biznesini qo'llab-quvvatlaylik. Bu ham bitta fenomen bo'lsin. Bu infaktor fenomen bo'ldi. Ijtimoiy tarmoq, ijtimoiy loyihadan ko'pchilik millionlab inson ilm olishga sabab bo'ldimi? Xuddi book cafe'lar, co-workinglar ko'payib ketdi-yu. Bir kun kelib shu zo'r bo'lsin, hamma viloyatdagilar mana shu modelni biz ham qilaylik desin. Muammosiz. Biz nima qilish kerak, nima qilish kerak emasligini ham aytaylik deyapmiz. Biz ham amal qildik, mana bu yerda xato bor ekan, bunaqa emas, bunaqa qiling. Xuddi shunaqa men pul tikaman, shunaqa narsa qilsam bo'ladimi desa, agar bu yerdagi o'xshagan elementi bo'lsa, bo'ldi, bizani komanda boshqarib ham beradi. Sizni binoyingiz arendadan ko'ra mana bunaqa ko'proq pul topishigan, biz o'zimiz sizga yordam qilamiz deydigan modelni ham qilib bera olamiz. Xohlang o'zingiz qiling, xohlang biz o'zimizni jamoa boshqarib ham beradi, chunki u yerda tizim bor, menejment bor, har bitta turizm monetizatsiya berish kerak. Bizaga masalan mana bu yerga men pul tikaman, qanaqa bo'ladi, Husan aka aytaveringman deganda Hasan aka bilan biz aytdikki, yo'q, men bilmayman qancha ketadi. Biz xohlasak to'y-to'ydek bo'lsin deb eng zo'r konditsioner, to'y-to'ydek zo'r gilam, zo'r parda, zo'r mebel qilish, men bilmayman 100 ming ketadimi, 200 ming ketadimi, men ishxochilikka qilaman. Men har bir qilayotgan xarajatimga atchot berish niyatim yo'q deydigan modelda qilamiz. Agar o'zini xohlasa kimdir mana qilsam bo'ladimi, birga qilsak bo'ladimi desa, mana buni qiling, mana buni qilmang. Necha pul tikishim kerak? Taxminan mana buncha tikishingiz kerak. Chopul qiling, buni qiling, sharoitni qiling, zo'r muhit qiling, yaxshi tahoratxonalar qiling, yaxshi sharoitlar qilib qo'ying, dam oladigan, kofe ichadigan joylar qilib qo'ying, kelgan odam mazza qilsin. Keluvchilar ham mazza qilsin deydigan. Chiqmay hamma ishi bitsin-da. Bitganda 1-2 oydan keyin bitganda kelsangiz, yana balkim ikkinchi seriyasini keyin ko'rsatib qilarmiz. Bu hali xatilka-da, bu gipoteza, xayoldagi narsa. Bo'ladi, bo'lmaydi, Allohdan barakayu. Lekin qalbda xotirjamlik bor. Hech xorijda biznes qilish o'ylab ko'rganmisiz? Va yurtimiz va xorijda mana ko'pchilikdan eshitamiz-da. Men Litvaga bordim, bu yerda million ishlash juda ham oson ekan, million o'g'irlashdan ko'ra. Yo'q bo'lmasa, AQShda yoki Yevro hududida falon imkoniyatlar, imtiyozlar. Bizda qiynalib ketdik, soliq bosaveradi, boshqa xususiyatlarini so'ramoqchiman-da, farqlari, balki biznes qilmagan bo'lsangiz ham bilimingiz ko'proq bo'lgani uchun. Bizdagi yaxshi tomonlari va qiyinchilik tomonlari. Men sizga ochig'ini aytaymi? Efirga menimcha yetmagan bu gaplarimni. 24 yil ichida eng tepadan pastini bosib o'tganmiz-da. Men esimda 97-yilda oddiy nalogini qoravli ham
کاری شو قبلا کیسه قرقم است سایسی سلام بریم است پدر کی بریم پایتلر ما بگیم قروله او ولی شهر رایون اینسپکتوری یا باشگاه قویرین حاضر خدا که شکر شرایط لر نسبتا یخشه اون چه میچسه سالق دم باشگاه جای دن کیسه هم خورمت خدا اکی مشنقه خدمت چلیک کوریلی دیده بولده نمه خدمت دب چرایل سوال بیره چرایل جوابن بیره لدیگم بلکم سیاست هم ازگرگم چونکه آلدنگی حالت بلا آلدن تدبرکارگه جده تلویزیونده زور گپرلگم بلا عملده زور بومگم پایتلدن اتگم بس حاضر من چه مدنی لشتیکم یه آخری که بیش یلده چه جده زور حاضر منه دولت چونه ده تدبرکار باخشده پول تدبرکاردن کلشن جده یخش بلده تدبرکار ایشچه ورن توزشنه تدبرکار سالق توزشنه اونه قدرلش بار طوره بعض بر دولت organlarida qilinayotgan xatolar bor. Mana soliq idoralari oxirgi yarim yilda qilayotgan bir ikkita endestdagi narsani bittasini chopaman deb qo'rquv yongan holatlar ozgina o'sha soliq idorasiga yoki davlatga bo'lgan ishonchsizlikni kamayishiga sabab bo'ladigan keyslar bo'ladi, lekin bu ham tajriba. Davlat uchun ham tajriba, tadbirkor uchun ham tajriba. Biz 24 yilda tadbirkorlarning ko'pini bilamiz. Bizani o'ldirmagan narsa bizani kuchli qiladi deydigan shiorga amal qilamiz. Ya'ni tadbirkor har qandoq sharoitga moslashib ishlash kerakda, u majbur. U shu moslasha olganligi uchun ham tadbirkorda u. Tadbir qilgani uchun ham. O'shaning uchun xudo xolasa yaxshi bo'lish kerak. Bu narsani parvo qilma, beparvo bo'lma deb ikki tomonini inobatga olish kerak, mening fikrimcha. O'shaning uchun bu mavzuda ham xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Keyingi savollar bo'lsa, boyiga ichkariga yetmadim dedingiz. Ha, bo'lganmanda 2013-yil shunaqa holat bo'lganki, oldin kechirasiz-ku qo'l quruq yongan paytlar bo'lgan. Hozir bu haligi idora bor edi, hamma qo'rqadigan idora. O'sha idorani uch harfli-ya? Ha. O'sha idorani nimasi? Mana bitta shopirimiz molimiz tamojniga kelganda, buni o'zim Yaponiyada edim. Molimiz odatda kelganda rastamoshga bir haftada chiqadigan narsa. Bolalardan so'rayman, negadir chiqmayapti? Ertaga chiqish kerak, indan chiqish kerak. Keyin men bu yerdagi jamoadagi retika qilsam, chota nimadir muammo borga o'xshaydi. Hayotda tekshirmagan nimani, masalan, konteyner kelsa, korobka sanalardi, ichida nima bor. Lekin korobkani olib, skoba, oddiy stepler skobasini tarozga qo'yib, uning ichidagi korobkasini olib, uni tarozga qo'yib, uning ichidagi skobasini olib, tarozga qo'yib, tirnoqning ichidan kir qidirilgan holat bo'yapti. Tinchlikmi, tushunmayapman. Keyin oldiniga tushunmadik bir hafta yarim. Keyin bilsak, shopirimizni ko'ta birovni oyog'iga tegib ketgan deyishini oldida. И men ham oddiy grajdanski kiyimdaman, siz ham oddiy grajdanski kiyimda. Oka, bu shopir farosat yo'q-da endi. Ya gap qaytargan, nima ko'tam oyog'iga tegib ketdi deganmi, ish qilib qo'poq qo'yotganda. Keyin na qaralgan, rezultat qilinsin deyilgan. O'sha holatda rezultatga tushganmiz-da biz ham. Men kayf qapsalan bir bo'lgan. Ketdi konteyner. Konteynerni bir 10,000-20,000 dollarlik molini u kir qidirib, bu kir qidirib musodara qilishgan. Bu ham mayli, undan oldingi bir 20 ta konteynerlik molimni hamma deklaratsiyalarni ko'tarib, ya'ni o'sha paytda bir 50 million, 60 million jarima qo'llashgan. Ya'ni o'shanda men ham suraman Toshkentdan, O'zbekistondan degan kayfiyatda bo'lganman. Bo'lgan ekan o'sha. Ya bo'lganmanda 2013-yil Orizordagi binomiz bo'lardi, sotuvga qo'yganman. Amerikaga ketib borganman, 2 oy, 3 oy Amerikada yurganman. Yurganman, borganman. Ha, binomiz sotilsa, Amerikada noldan ish qilaman deganman. Keyin fursat bo'lgan, 2 oy, 3 oy o'ylashga. Bitta narsani tushunganmanki, Amerikada 100 ming dollar bilan ham, 500 ming dollar bilan ham, million dollar bilan ham juda ham katta ish qilib bo'lmas ekan. Bizda hali ham hozir 50 ming, 100 ming dollar bilan nimadir ish qilsa bo'ladi, hali ham. Yoki biz boshlaganimizda 10 ming dollar bilan ish boshlaganmizda. O'zbekistonda ish qilish ancha osonroq, mana bizani chet eldan ko'rib turganlar bo'lsa biladi. Har yerni qilmay orzu, har yerda bor tosh-tarozi. Amerikada zo'r, Litvada zo'r, Latviyada zo'r. To'g'ri, zo'r, lekin men siz balkim borib birdaniga zo'r bo'la olmaymiz. Men ochig'i. Bolalarimiz katta bo'lgan, yukimiz katta bo'lgandan keyin, borgandan keyin noldan boshlash kerak. Biznes qilgandan ko'ra, undan ko'ra bir joyga ishga kirib 2000 3000 dollar topish osonroq, 100 ming, 200 ming, 500 ming dollar tikib, balkim yo 5 ming, 10 dollar yo 5-10 ming dollar pul topasiz yo topa olmaysiz. O'shanda ham riskingiz ko'p deb menga bir do'stimiz, kursdoshimiz bor edi, xusan, men seni o'rningda bo'lsam, bu yerda pul olib kelib tikmas edim. Oldin men bu yerda balanpasini ko'rish kerak. Bu yerga zo'r bo'ladi deb kelgan ko'pchilikni bilamiz. Zo'r bo'lmaganlari ko'proq bo'lganlardan ko'ra. Siz hozir 2013-yildagi
holatingizni hozir shunaqa holatga tushayotganlarga aytyapsiz-da hozir. Men bilmayman, ya'ni o'tta zo'r bo'la, zo'r bilasizmi kimga bo'ladi? Mana bitta oylikka ishlab yurgan odamlar o'tta oylik olsa zo'r bo'ladi. Lekin bu yerda biznes qilib, men ketdim Dubayga, men ketdim Turkiyaga, men ketdim Amerikaga deganlar, bu yerda yaxshi pul topib, o'tta zo'r pul topmaganlari ko'proq-da. Bilmayman, ya'ni shu O'zbekistonni baland pastini bilgan odamlar uchun O'zbekistonda biznes qilish ancha muncha osonroq. Lekin baland pastni bilmasdan kirib qo'yganlarga baland pastni bilmagan odam bu yerda ham, u yerda ham bilmaydi-da. Hozir men Amerikaga borsam ham, Turkiyaga borsam ham baland pastni bilmayman. Men yana noldan boshlashim kerak. Men noldan boshladimmi, million dollardan boshladimmi, men baland pastni bilmagandan keyin menda risk hamma vaqt ko'p. Qarayman deb savol tug'ildi. Biznesga kirmagan odam. Necha minutda boshlaysizlar? 9dan 5 minut bo'lsa ham, 10 minut bo'lsa ham shu yerda bitta kadr qilib qo'yaylik. Mehmonlar ham keladi hozir. Hozir boshqa efir bo'ladi-da bu yerda. Men petlichka e'lon olinglar. Qo'lida nolla nima qiladi? Mana shunga nima deysiz? Mana qarang-da, Infactor loyihasini men bu hozirgi sizga ko'rsatayotgan proyekt men bu yerdan tushishi mumkin bo'lgan daromaddan taxminan bir oyda 100 so'm tushsa, menga masalan 3 oy, 4 oy, 6 oyda qilsam, menimcha menga yetar ekan, yoki qarz olgan taqdirimda ham qarz qutuladi, xotin yonga qoladi deydigan ma'noda qilingandek, Infactor boshlanganda narigi biznesimiz bor edi. U biznesdan men har oy olib turadigan dividendim bor. Faqat dividendini hisobiga rasxodni nima qilardim. Ya'ni 1000 dollar uzoq bilan men Hasan akamdan 1000 dollar Husan cho'nchagimizdan shu ish qo'shchilikka tikardik. Lekin bugungi Infactor loyihasini xarajati o'tgan yil bor yana pandemiyada hamma ruchnikni tortganimizda ham oyda arenda yu 30 ta emas 5 tagini xodim qoldirganda ham 1000 dollar oyda xarajati bor edi. Necha oyga 1000 dollar cho'nchagimizdan sadrijat qila olamiz degan holat bo'lardi. Bugungi kunda Infactor ertaga pandemiya bo'lsa o'ldim deganda oyda 10 ming 20 ming dollar xarajati bor. Arendasi, ham tishlayotgan bolalarning oyligi 1020. Kamida 1020. Demak biz aytamizki, 1020 o'ldim deganda hamma uchun kriment tortganimizda ham 10 ming dollar xarajati bo'ladi-da loyihani. O'zini ushlab turish uchun, o'lib qolmasligi uchun. Haligacha bu yerdan bir sim pul olganimiz yo'q Hasan akam bilan. O'zini qopladimi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, hozir Infactor loyihasi endi mana bu tiqayotganda to'y-to'ydek bo'lsin deb ozgina bir yaqinlardan 90 ming 100 ming dollar pul ham jalb qildik-da. Xo'pchilikka qilsan bir marta qilaylik, o'zini qoplaydi deb. 100 ming dollar qarz oldik. Hozir men bu yerda qotganimiz bu yerda daromadini o'tkazamiz, lekin hani sal ketib qolmasin, xususan shu joyi ham olaylik deganda yana 1 milliard qarz oldik. Demak, bu degani Infactor loyihasini bugungi kunda o'ldim deganda 200 ming dollar qarzi bor-da. Lekin qalbimizda xotirjamlik borki, bu qarzni ko'tara oladi Infactor loyihasi. Ya'ni ko'rpaga qarab oyoq uzatish kerak. Men moliyaga mas'ulman-da. Tushum qanaqa oyiga? Oyiga masalan Infactor loyihasi 100 million pul tushumi bo'lib tursa, bu degani 10 ming dollar. Bir yilda 120 ming dollar tushumi bo'lishi mumkin deymiz prognoz bo'yicha. 100 million tushum arendaga, bolalarning oyligiga 100 milliondan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, demak, yana televizorga, kreslasiga, bir narsasiga ortadi deydigan matematikamiz bor. Endi nima qilsa 100 million emas, 200 million tushishi bilimini har hafta o'tamiz bu yerda trening. Istalgan biznes, hatto sizni biznesingizga ham nima qilsam 100 so'm emas, 200 so'm topaman deydigan tajribali insonlarni olib kelamiz-da. Bu yerda biznes serqirra narsa, moliyasi, kadri, tizimi, marketingi, savdosi, HR, PR, SMM hamma savol bor. Kaksiya slana deganda pakusochkam. Bizlar har hafta pakusochkam shuni ilmini biladigan praktik insonlarni chaqiramiz ham bularga, ham Infactor uchun ham g'oya olaveramiz. Hammamiz zo'r bo'ldik, shogirdlarimiz qolganlar pul to'lab kirsa, shogirdlarimiz bepul shu ilmni oladi. O'rganinglar, eshitinglar, voy, mana bu gapni o'zimizga ham qo'llaylik deydigan logikada siz Infactor ko'rmaganman dedingiz, Infactor ko'rayotgan insonlar noldan biladi. 2 yilmi, 3 yil ishlab 2000 tami, 3000 ta, 2 yilda 3000 tagina obunachimiz bor edi. O'tgan yil pandemiyada xudoning barakasi bilan 100 ming tagi oshdi. Hozir oxirgi bir oyda 40 ming ta obunachi qo'shilyapti-da. Xudoning barakasi, ya'ni 240 ming ta bugungi kunda taxminan obunachi, ya'ni sekin-sekin geometrik bir baraka kelyapti. Ya'ni bu degani obunachi ko'p bo'lsa, varonkasi katta bo'lsa, o'sha 50 tami 100 tami bizni kutgan odam puli bilan kelib ovoz berib tursa, bizaga hozircha shu yetadi. Biza polni motionsga qilamiz desak, shu insonlarga qadrli narsani topib bersak ham, bular haftada bir marta emas, ikki marta trening qilsak, demak, ikki barobar ko'proq daromad topish mumkin. 50 ta odamga emas, 100 ta odamga
qadrli bilim bera olsak, demak ikki barobar ko'proq pul topish mumkin. 100 ta emas, men zalimiz 200 kishilikdanmi? 200 kishiga yoki bu zalimiz 2 ta zalda ishlay oladigan bo'lsa, taxminan prognozimiz bo'yicha daromadini ko'paytirish mumkin. O'shaning uchun butun tushgan narsani borib yangi mashina olmayapmiz, borib hoy-havasga ishlatmayapmiz. Odamlarga qadrli bo'lishi mumkin bo'lgan narsaga tikyapmiz, ishqozchilikka. Va qalbda xotirjamlik borki, asosiy mana shu investitsion xarajatlarni qilsak, keyingi xarajatlarimiz doimiy xarajat bu arendayu nima xarajat. A bu xarajatni kelgan odamlarga chochib yuboramiz biz. Ya'ni hatto butni xarajatini ham o'sha 50 ta odam haligi aqlli bolalar bo'lsa 50 kishiga chochib yuboramiz. Masalan 100 so'm xarajat bo'lsa 50 kishiga chochsangiz 2 so'mdan bo'ladi-da. Shu yerda 10 ming dollar xarajat bo'lsa 50 kishiga chochib yuborsangiz 200 dollardan bo'ladi kishi o'sha. Bo'ldi. 200 dan olib xarajat qilsangiz 0 ga emasiz, 0 da bo'lganingizdan keyin trezv ishlaysiz. Yaxshi ko'rgan ishingizni qilsangiz, yaxshi ko'rgan ish doim pul keltiradi. Siz majbur bo'lib ishlashingiz bormi, maza qilib ishlashingiz bor. Men Hasan akamga aytamanki, men moliyaga mas'ulman-da Hasan aka. Men arendani qoplash uchun yoki bolalarni oyligi uchun ishlash niyatim yo'q. Shundoq qilaylikki, arendani ham, men nimani ham o'zi qoplaydigan daraja bo'lsin. Biz siz bilan maza qilgan ishimizdan yana davom etaveraylik va qatta o'shani barakasi degan savolning javobini topib yaratavering. Xudo qancha baraka bersa, balki bundan keyin biznes maktab bo'lar, balki bir kun kelib universitet bo'lar. Bu Stanford, Oxford'larni ham siz bizga o'xshagan insonlar yaratganda. Shuncha biznes bor-a? Ha. Bor ekanmiz. Infaktor ham, mana mehmonxonalar ham, konstavar ham. Endi hammasi har xil yo'nalish. Ha, ko'kalada bo'lingan, oilaviy ham, biznes ham. Va hozir boshlaganda kech uni ko'ngil uchun, kech uni bir maza qilish uchun. Buncha emas, buncha ishlarda qolmam, zo'rni aloqa, 300 dollarlik emas, 700 dollarlik televizor olib kela qoldi degan narsalar. Lekin hammasini tegida reja bor-a? Ha, matematikasi ko'tarish kerak. Hammasini tegida. Matematikasi ko'tarish kerak. Chunki ko'ngil uchun davay deb qo'yilgan. Aslida ham shunga davay deydigan adatlari bor. Siz bu yoni ushlab. Men ruchlikka qaratdi degan emas. Men radarga qarab turishim kerak, ya'ni men nima qilay? Hasan aka, keyin sekin deyishim kerak. Chunki Hasan aka gazni bossalar, men ko'pincha o'xshatish qilaman, futbolga o'xshaydi. Futbol o'ynayapsiz. 3ta gol urdingiz. O'yinni yutdingizmi, yutqizdingizmi? Hali o'yin tugamagan bo'lsa. Yo, tugadi. 3ta gol. 3ta gol urdim ha. Yutdingizmi, yutqizdingizmi? 3ta gol urdim, lekin o'tkazib yuborgan gollarimni qarashing. Hasan aka gol urishga zo'rlar. Ha. Himoya yo'q. Addelni bo'lganlarda himoya yo'qligi uchun 400 ming dollarga tushgan edilar. Ha. Men aytamanki, bo'ldi, Hasan aka siz gol urishni zo'r bilasiz. Savdoni 100 so'm emas, 1000 so'm, 1000 so'm emas, 10 ming so'm qilishni bilasiz. Lekin himoyaga men masalan, tizimga, kadrlarga, moliyani boshqarishga gazni bosib yuborsalar, shoshmang. Sal, nima qilaylik, mana bu yerda ozgina matematikamizga qiynalib qolamiz. Bir yil oldin, bir yil keyin bo'lsa, mana buni keyinroq qilaylik, mana buni hozir qilaylik. Birinchi daromad keltiradigan ishni birinchi qilaylik, keyin daromad keltirib, buni foydasiga tuxumini puliga qilaylik, ya'ni tovug'imizni so'yib yubormaylik deydigan loyihalar bor. Endi uni bitta ko'rsatuv yetmasa kerak, har bittasi aslida psixologiya ekanda. O'shaning uchun balkim baraka shu yerdadir biz Hasan Husan bo'lganimizdadir. Shaxsiy hayotga vaqtingiz qoladimi? Oilangiz? Qolam. Qanaqa o'zi rasporyadi dunyo? Biznesmenning kuni. Yo'q, men endi men o'zimcha ko'p qiynamayman. Ya'ni infaktor oxirgi 3 yil 4 yil shu bilan yashaydigan loyihamiz. Yaxshi ko'rgan ishimiz. Har kuni nimadir bitta chapqa ol, o'ng ol, chapqa ol, o'ng ol hisobidagi nakapitalni baraka bu bugun ko'rayotgan narsalaringiz. Oilada men uchun muhim narsa bu ota-ona, ayolim, farzandlarim. Xudoga shukr, vaqt nuqtai nazardan umuman men bu yerda hech vaqt ajrata olmadim degan afsuslanish o'zi yo'q. Rahmatli dadamiz 3 yil bo'ldi o'tganlariga. Endi xudoni taqdiri bir onkologiya bo'lib qoldilar. Biz martladan bilgan bo'lsak, bilib, to diagnoz qilib nima qilsak, keyin Germaniyaga olib borishga to'g'ri keldi. Aprelda Germaniyaga olib borgan bo'lsak, o'sha yerda meni qo'yishgandan keyin uzoq bilan 4 oy umrlari qopti. U hech narsa qila olmaysizlar. Ya'ni pul operatsiyami, boshqami, moddiy tomondan muammo yo'q, hamma narsani qilamsak, yo, siz birinchisi ham emas, oxirgisi ham emas. Onkologiyada faqat abizbalishi qila olasizlar yoki mamam dorilarni qilsaylik 2 oy emas 4 oy xudo umr bergan bo'lsa bo'lishi mumkin. Mehmonni yaxshi ko'rardilar. Mazalari bo'lmasa ham mehmon kelsa xursand bo'lardi. Bir kunda 50 tagacha inson kelardidan ko'rganiz, ya'ni eshitganlar, bir xabar olgani keldik dedi. Biz faqat ularga aytardikki, yana xuddi kirib rahim nima qilganday qilmaylar, ko'rgani keldik deydigan ma'noda aytardik. Ular ham sir borib ishmasin dadamiz ham. Mehmon do'stlar kulib chiqardilar.
Lekin maksimal derecede azını kopma. Xudoning ne'mati ekan insonlar. Bugun ertalab tursa ota-onasi o'tib qolayotganlar qancha bizaga endi o'tishlarini bilsangiz nima qilasan deydi-ku, ya'ni o'zing o'tishingni bilsang. Maksimal derecede o'zimiz ham, ayollarimiz ham, farzandlarimiz ham, aka-ukalar ham yonlarida xizmatda bo'lib, e'tiborlarini qilib, duolarini oldik. Qolgani endi Allohdan har bir inson o'tib ketishi degan ma'noda. Keyin lekin mana hozir Xudoga shukr onamiz ham birga birga yashaymiz, duolarini olib bir yildek 3-4 marta chet elga olib boramiz masalan. Sizni biznesingizni deb boy bergan narsangiz yo'q ya. Yo'q, umuman armon na ota-onadan, na oilam, farzandlarimdan, voy men biznes deb puliga e'tibor qilaman. Men uchun bugungi kunda muhimi mana hozir farzandlarim universitet yoshida, bularni o'qishi muhim. Qizim mana Westminster universitetini bitirdi. O'g'lim Angliyada o'qiydi, Greenwich universitetida IT yo'nalish bo'yicha hozir ko'rsatib olishyapti, ko'rdingizmi? Kichkina o'g'lim lider maktabida o'qiydi. Ya'ni inson havas qilsa arziydigan barakani tijoratimiz orqasidan topdik. Mayli, birovdan oldim, birovdan keyin rizqimizga yarasha nasibamiz bor, lekin o'sha farzandlarimizni o'zimiz xohlagan universitetda o'qishiga kontraktga to'lashga imkonimiz bo'ldi. Muammosi yo'q odamga o'xshaysiz, ta'sirot uyg'otasiz, lekin unaqasi bo'lishi mumkin emas. Yo'q, muammo biznesda tiqilyapti. Yo'q, hayotingizda, biznesda, umuman hayot yo'lingizda ayrimlarni muammolar qaritadi, bildirmaslikka harakat qiladi. Endi inson muammo qidirgan odam muammo qidiradi, topadi. Yaxshilik qidirgan odam hatto davlatni hali siz bilan gaplashdik-ku, problemadan yo'q, bu problema, yo'q, bu vazmojlis deb qarash kerak-da. Biz shu vazmojlis deb qarashga o'rgatganlar-da dadamiz. Endi qattadir muammo bor, agar shu muammoga, savolga javob topolsang, muammo bu vazmojlisga aylanadi, imkoniyatga aylanadi. Chunki o'shani ilmini bilsangiz, yaxshilik qidirsangiz, hikmat qidirsangiz, demak hikmat bo'ladi. Ya'ni siz yana startga olib borib qo'yilsa, xuddi shu yo'lni bosib o'tgan bo'lardingiz. Men usulamayman. Xudoga shukr qilaman. Mabodo ertaga o'tib ketsam ham xotirjamman-da. Ya'ni xotirjamlik qaysi ma'noda? Masalan, men bugun kunda pul uchun ishlamayman-da, ishqozchilik uchun ishlayman. Xudoga shukr, birovdan oldim, birovdan manja, balkim katta nimalarim yo'qdir. Masalan, mashinam ham hozir ko'rdingiz, 2013-yil Captiva-da menim, lekin bolamni o'qishiga har yil bitta Captiva-ni pulini to'layman, masalan, Greenwich-ga. Mani kichkina o'g'lim 10-12 ta davlatda bo'lgan. Yaponiyada bo'lgan, Amerikada bo'lgan, Yevropada bo'lgan, 12 yosh, 13 yosh bo'lam, 10-12 ta davlatda bo'lgan. Men aytamanki, bolalarim dunyo ko'rishi kerak. Rahmatli dadamiz bizni shu kichkinaliklardan aylantirib yurardi Sovet paytida. Masalan, Moskvaga, Novosibirga yoki O'rta Osiyoning qaysidir davlatlariga bo'lsa, bittadan aylantirib olib borardilar. Bolalarim ko'ringlar, dunyo qarashinglar. Biz hozir shuni farzandlarimizga qilamiz. Mabodo bilmaymiz. Balkim bir kun kelib shu zapisni kimdir ko'rayotganda bor bo'larmiz, yo'q bo'larmiz. Niyat o'tib ketsak ham, ey inson, ortingdan nima qoldi desak, mashina, uchastkani gapirmaymiz-da. Nimadir qoldirdik-ku o'zimizdan deydigan ma'nodagi sal bo'lsa ham qalbni xotirjam. Har kun o'tkunimizcha qiladigan ishimiz ham shu bo'lsa kerak bizani. Chunki choy ichishimizga yarasha, bolalarimiz o'qishiga yarasha, kundalik hayotimizga yarasha ozmi ko'pmi kelib turadigan daromadimiz bor. Ortgani maksimal darajada ko'proq insonga xizmat qiladigan ishlarni qilaylik deymiz. Bolalarni ko'rish xolaydi-ku ko'p odam o'zi erishmagan narsani. Ya'ni bolalar sizning kelajagingiz, davomchingiz-ku. O'zingizni davomingiz. Bir xil aytadi, bolalarim shu yo'ldan ketsin, men o'zimni yo'limdan. Bir xil aytadi, o'ziga erkinlik beraman. Va orzularini bolalariga tikadi. Sizda qanaqa? Men Daily degan biznesim bor. Bugungi kunda barakali biznes. Lekin men aytmayman, o'g'lim, bu biznesni men senga qilganman demayman. Men hali sizga tanishtirmadim, o'sha o'g'lim yaxshimisan deb 20 ga kirgan o'g'lim bor. U sizning o'g'lingiz edi. Ha, Ulug'bek degan o'g'lim 20 ga kirgan, hozir 21 ga kiradi avgustda. Greenwich universitetida IT sohasi bo'yicha o'qiydi. Hozir bizning bitta Edon degan loyihamiz bor. O'zing yaxshi ko'rgan ish qil bolam deydi. Mana aytsam, ota-ona sifatida repetitoringa, o'qishingga, kontraktingga pulni topishga yordam qiling, gap yo'q deyman. Arzonmi, qimmatmi bilmayman, endi 11 ming, 12 ming funt kontrakti bor. Bu degani 15 ming, 16 ming dollar kontrakt. Mayli, men o'sha kontraktiga yordam qiling. Bu isrofmi? Yo'q, men uchun isrof emas. Bu men bolamga isrof. Ya'ni bolam uchun investitsiya deyman.
Ben mesela o kontraktdan tashqari 15 milyon 6 milyon dolar bo'lsa, samolyotiga 1000 dolar borki yilga belki to'lagandirman, strahovkasiga to'lagandirman. Birinchi yili to hali pulni o'ylamasin, o'qishni o'ylasin degan ma'noda endi Angliyani hayoti o'rtacha 500 dolar 600 dolar kvartirasiga ketsa, 200 dolar yo'l kirasiga, 200 dolar ovqatiga ketsa, boring yana 1000 dollardan bitta o'y masalasini o'ylamasin, pulni o'ylamasin deb 3-4 oymi yoki sal ko'proq yordam bergandirman. Bitta kartivamni yengilamadim, bolam senga tikyapman. Bu yana kengiz boqib berg'am qilib qo'ymadim. Yo'q, men undan oshiq pul bermayman. Aytamanki, dada salom, pul tamom degan narsa esingdan chiqsin. Ya'ni senga 20 soat ishlashga ruxsat bor, o'zing pulingni topgin deganman. Bu bir oy, 2 oy balkin boshida IBM ga ishga kiraman, boshqaga kiraman degan bo'lmagan. Har bir keyin YouTube'da aytgan holatlarim, case'larim ko'p. Birikta joylarga kirgan, yo'q bolam, azgina ishga kirganingda halol haromiga e'tibor qil, bir restoranga kirganda masalan, spirtnoy sotadimisan, sotadi. Biz ishlamay qola qolmasak, yana bir oyga pul beraman deganman. Keyin xudoni bir barakasi bo'lib, elchixonaga, O'zbekiston elchixonasiga ishga olishgan, uni stajyor qilib. Ha, xursand bo'lganman. Faqat dada aybi oylik to'lashmasgan. Ha, bo'ldi bolam, men yana senga yordam qilaman. Elchixonada ishlagin, dunyo qarashing kengaytir. Kurgazoriyini kengaytir. Chunki o'tta elchilar bilan, pasvollar bilan, har xil kalibrdagi yaxshi insonlar bilan ishlaydi, tajriba oladi. O'tta kelibsiz, azgina yordam qilganmiz. Mayli, sen ko'chada pul topish o'ylamagin. O'sha 500 dollar, 1000 dollarga yordam qilib turaman. Aslida men sizga yana bitta tarix yetib beraman. Biz Hasan akam bilan 94-93 yilda 10-11 sinfdik. Yunusobodda 220 maktabda o'qirdik. Yonimizdagi 2 xonali kvartirani sotib olganimizda ustalar ishlardi. Ustalar butun remont haqqiga 200 dollarga kelishgan ekanlar xizmatiga. Shunda bizga oshpolar biz 10-sinf bola, ustalar bizga tengi odamlar, qorasa kelgan bir aka. Bittan-bittan bizani gapimizni og'irardi, yoshpolarni gapirtirdi, hisobladi. Bir oylik bizani repetitorimizga 200 dollar ketayotganini hisobladi. Bir kuni dadamizga aytdi, Rahmonberdi aka, hoji aka bitta narsani so'rasam mayli, ha. Bizi şunca bana 5'te bala mı, neşte bala işle olmadı. Bizi hizmetimiz 200 dolar tola olsun. Bollar izgi her ay repetitir ki şunca pul tola olsun. O zaman aklar mı ki yandı dedi. Adam itle, ha, Huda berip durup da şu 200 doları beri, aklası kereyi, Huda halası dedi. Ondan ki, Huda'nın berekesi o şey ilim bilen Malaziski'ye kirdik. Malaziski'de Tori ile okuduk. Ondan ki, 10.000-20.000 dolarlık kança grantlarını yutup, kança çetelede bulduk. Bizneslarimizni o'sha ingliz tilini bilganligimizni barakasi, undan keyin kamida 40 ta davlatda bo'ldik. Rahmatli dadamiz har yil 3-4 ta davlatlarga borardilar. Bo'lmasa o'sha oddiy nima bo'lgan? Aytmoqchi bo'lganim, o'sha payt pul oshib-toshib yotmagan, lekin bolalarning puliga o'sha 200 dollar pulni investitsiya qilganlar-da. Hozir men o'g'limga aytaman, bolam, men mashinamni yengilamayman, lekin senga har yil bitta mashina pulini kontrakt to'layman, lekin ishonamanki, sen ham ertaga har yil kelsa bitta mashinani ola oladigan salohiyatli inson bo'lasan. Ya'ni seni shu biliming shunaqa bo'ladi. Bo'lish ham kerak jamiyatga ko'proq insonlarga xizmat qila oladigan loyihalarni qilishim kerak deydigan fikrni beramiz. Men ishonaman, Xudo xolasi mevasini dadamiz ko'rdilar, biz ham ko'rsak kerak deydigan ma'no. Shu ma'noda oilaviy nimadan xotirjammisan desa, ya'ni ota-onaga xizmatdan ham, duolarini olishdan ham xotirjammiz, farzandlarga tikayotganimizdan ham, ayolimiz bilan aloqamiz, bir-birimizga bo'lgan hurmat izzatimiz, bu tomonlama xotirjamlik bor. Men o'ylaymanki, yomon emas endi. Hali balansi qarab turamiz-da oilaga ham, ishga ham. Xudo qancha umr bersa, ta'limni rivojlanishiga, bor yana biznes ta'limni rivojlanishiga hissa qo'shadigan inson bo'lib o'tsak ham armonimiz yo'q. Ya'ni bir kun kelib o'tgandan keyin kim bo'lib eslashlarini xohlaysan desa, hozir qora kamlar diniy sohada bo'lsa, kimdir boring meditsinada, kimdir san'atda bo'lsa, biz biznes ta'limga ozmi ko'pmi O'zbekistondagi biznes ta'lim rivojlanishiga hissa qo'shgan insonlar sifatida bir o'tganimizdan keyin eslashsa ham shundan, menimcha, mazza qilsak kerak deymiz-da.